Natijamiz. Uchinchisini oldi. O suvga kelyapti. Ehe, qulluq bo'lsin. Suvga Kelaverasiz mana. Samarqand ko'prikdan kirganda 3-ko'prik. O, O, Davomli akalar. Ashaqqa yurdi endi. Mana. Buni qaranglar. 1 2 3. Nima bo'lyapti mana? Bittada serial bo'lib ketdi. Mana. Ehe. Ehe, akam qulluq bo'lsin. Mana akamiz ham bitta tutdi. Mana. Kelaverasizlar akalar mana. Natijalar zo'r bo'lyapti. Mana, xo'sh tog'a. Qulluq bo'lsin. Beshinchisi. Beshinchisi. Qani akam ko'rsatib yuboring. Qulluq bo'lsin. Mana bittada 3 ta qalmoqqa chiqdi. Bu akamiz o'zi yig'ishtirib bo'pti qalmog'ini.